Mayga dedingizmi? Mayda ochilgan. Nechi pul deyapsiz pulini, tog'a? 450 qilishyapti. Ha, bozor. Makoningiz-chi, polvon? Makoningizni o'zini ko'rsataylik, sal tashlang pastga. Ko'zingiz chiqib qolsangiz ham maylimi? Qochib ketadi. Ha, bo'ldi. Tug'mayaptimi bu hali? Ha, yo'q. Nechi pul deyapsizlar pulini, aka? Zoti qanaqa, zoti? Charis? Onasi bo'lak ekan buni. Ha, nomeringiz kerak emas. Hali bir xil olib qo'ying, olib qo'ying deydi. Mana so'rasa nomerini zeriktirishyapti. Telefon qilib deyapmiz. Pul berishdimikin bunga? Aka pul berdimi bunga? 1 million. Karim aka, Puli nechi pul aka? oldingizmi? 1,5 million deyapti. Zot qanaqa bu? Turkmi? Karis. Pul berdimi aka? 4 kilo kilo. Bular deyapti. Nechi pul? 800 Aka bozoringizni bersin ha. Nechi pul deyapsiz? 1,5 million ekan. Nima bu zotda? Toza karis. Pul berishdimi? 400 ming. Qaysi oy bu? Mart. Belashkilar issa. Katta-yu ha bu. Kartoshka belashkilar bor. Bor. Tortmaganmisiz? O'zim boqman avvalari. O'zingiz nechi pul ayting bular? Nimaga bular? Bular xo'roz, dakan xo'rozlarning qiy bilan tumshug'iga. Bular kurchatkasi nimasi? Bular hali tuxumni nima qilib qo'yadiganlari ham bormi? Qatog'iga, ochki, kalsola bor. Qaysi bozorlarga yurasiz yana? Qumtepada, Namangan Qumtepa, shahrida, Namangan shahri. O'zingiz Namangandan ekansiz? Namangandanman. Bo'ldi. Zakaz qilishsa ham Zakaz bo'laveradimi? qilsam bunda qilaveramiz. Nomerni bir qator aytib o'tib keting, yengil. 99lik 99lik. 394 12 25. Bozoringizni bersin tog'a. Sizni ham omadingiz bersin. WhatsApp, Telegram bordir. Bor, Telegram bor. Bo'l, tashlab beraverasiz. Qora bozoringizni bersin a. Bozor. Katta bozor. $3 million deyapsizmi? 1,5 million berdimi? Aka 2,5ga beravering. 2,5 million. 5 kilo zepasi. Buni yaxshi qildi, mana shu tortyapti aka. Bering. Ha, shu tortyapti, to'g'ri. Aka 2,5. 2,5 million qilyapti ikkovini. Jupiga. Bermayapti. Nechi pul deyapsiz? Nechi pul berdingiz aka? Qanaqa buni zoti? Kars bilan turkni aralashim. Aslini Chiroyli xo'rozlar ekan. o'ynaydigan bormi? Nechi pul deyapsiz? 2 million ekan. 2 million. Karismi bular ha? Bir cho'ja bor. Qaysi oy? May, aprel. Aprel. Kecha Islom akamda Pul emasmi? berishdimi? 1 million 850. Jupiga. Jupiga. Mana biz. Qayerdansiz? Namangan. Serobmi yo? Serobmi? Keladi Ko'pmi? hozir. Xo'rozmi? Ha. Xo'r, serob. Bular anaqa nomerlar bermaysizmi? Qiziqqan nima? Yaxshilarsi nomer olib qo'ygan deganlar ko'pda. Namanganga bo'lib sotaveradi. Adres Namangan. O'g'lingiz bilan ham ishlatyapsizmi haliginda? Yo'q, yo'q. Boshqa akamidi u? Nomeri короче Namanganda ekan, Namangan kelaverar ekan. Ha shu. Qaysi bozorga chiqasiz Namangan? Remeke bozori. Remeke bozoriga. To'g'ri. Pullari nechi pul? Puli nechi pul? Har xil o'ziga qarab. Premiyada mana shu. Kelishamiz, ko'rib olasiz. 1,5 million. Pul berishdimi? Sotilmaydi desam. Bu yaxshi gaplar. Hammasi bitta bo'lyaptimi? Hammasi bitta. Zot qanaqa bulardagi? Bir oycha oldin bitta mana bunaqa ko'rdik. Men ochib bakaman hozir. Ular ko'rinmagan. Qay quvadanmisizlar aka? Andijon. Andijon qayerdan? Bitta Andijon Jalaquduqdan. Jalaquduqdan. 1,5 million deyapti ekan savdosi. Hammasini qilyapti ekan hozir. Savdo. Yaxshi boqilgan ekan, a? Nechi pul deyapsiz? Yarim deyapti. Kuzgimi yo bir tulaymi? Dekabr yo yanvar. Kuzgi bo'lsa ham bir tulayveradi-yu o'zi. Puli nechi pul deyapsiz ota? 1,5 million deyapti. Pul berishdimi? 800 850 ikkita odam. Bu qachongi aka bu? Kuzgimi bir tuli? Nechi pul deyapsiz aka? Pul berishdimi? Pul berishdimi? 300 ming. Zotga bo'laveradimi? Tashlab qo'shgani. Nima bo'lgan buni yelkasi? Nimaga urmayapman? 700 ga bermayapsizmi aka? Nechi pul deyapsiz o'ziz? 1,5 berdim. Buni 7 kun berganmiz, hozir kelyapti, olib chiqdik. Ikkita xo'roz, bitta makonni oldik. Go'zal xo'rozlar chiqibdi bozorga to'g'ri. Bu ajoyib ekan, nimasi to'la? Nimaki u? Puli nechi pul deyapsiz? 1,5 million. Pul berishdimi? Hozir olib keldilar akamiz. Ha, endi kelibsiz. Rasmga ham o'g'irlayapti. Sizdanmi bular ham aka? Qanaqa buni sort aka bu? Nechi puldan bular aka? 1 milliondan deyapmiz aka bular. Bular bozori bo'ldimi? 650 mingdan beramiz. 650 ming. Nechi pul oxiri? Jupiga nechi pul berdi oxiri? Dada so'rab olgan. 2,5 million berdi to'ydi. 3 millionga yaqin so'rashyapti ekan. 3 million. Millionga berilmabdi. 3 millionga qaysini? Jupi. Ikkovi. 3 millionga borib qolibdi. Bo'lash ekan. Qaysi oy tog'a bu? Martda. Mart. Yangi chaqirdi. Zot qanaqa bu? Turk. Turk. Pul berishdimi tog'a bu? 750 ming berdi. O'zingiz nechi pul deyapsiz? 1 million aka. Zo'r ekani? 5 kilo. 5 kilo. Hali icha baquv bor ekan, yana baqsa katta bo'lib ketar ekan. Endi o'g'ayapti. Hozir mayrimga qo'yapti. Ya'ni To'g'ri bo'lsa ham qashim kelmaydi. Qayerdan? Sochdan o'zi. Men Qo'rg'ontepa shahardan. Serobsizlar. Menda bor, 10-15 ta xo'roz. Cho'ja, marti cho'jasi. Endi chaqirib xo'roz. Ko'ra oling. Aka. 5. Qiziqqaniga nomeringizni bir aytib keting bo'lmasa. 91lik. 91lik. 288. 288. 28 87. 28. Ko'p ekan a tog'a sizda. Ko'p. Bunda har xil. Qiziqqanlar aloqaga chiqaveradi. Har xilidan bor ekan. O'sha Marg'ilondan kelib xo'roz olib ketishgan. Ana. Onlayndan ham, offlayndan ham sotaveradigan bor. Hoji tog'a, bozoringizni bersin. Bugungi bozor.